Pulga robot sotib olishdi, to'xtating, bas qiling. Nimaga men bunaqangi deyapman? Videoni oxirigacha ko'ring, men sizlarga sababini ko'rsatib beraman. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, yaxshimisizlar? Mana bu Telegram yopiq kanalim. Hozirgi kunda 300 tadan oshiq robot bor. Hamma robotlar 2.5 million dollardan sotilgan robotlar, ya'ni trendga chiqqan. Hozirgi kunda O'zbekistonda ham sotilib turgan 2.5 million dollardan sotilib turilgan robotlar bor bu Telegram kanalim ichida. Qadrli do'stlar, bu robotlardan foydalanish mutlaqo bepul. Bu kanalda ichida robotlarni qanaqa qilib ustanovka qilish, nech pul depozit bilan ishlaydi, qanaqa qilib foydalansa bo'ladi, hamma xarakteristikalarini video ko'rinishida tashab qo'yganmiz ichiga. Bemalol kirib foydalansangiz bo'ladi. Robotlar mutlaqo bepul, faqatgina bu kanalga qo'shilish pulli. To'liq ma'lumot olish uchun telefon nomer qoldiraman. Bu videoni 1000-2000 dollarga robot sotib olib, pulini yo'qotgan do'stlaringizga jo'natib qo'ying va o'z fikringizni kommentariyada qoldiring.